33. ders. Biz bugünkü dersimizin devamında modal fiiller hakkındaki başlangıç bilimlerini özleştiriyoruz. Avvalgi derslerimiz hakkında malumatga ega bo'lishni istasangiz, Telegram'daki kanalımızdan derslerin avvalgi kısımlarını PDF formatta yüklab olishingiz mümkün. Shunday qilib, darsni boshladik. İngiliz tilida modal fe'llar o'zbek tilidagi kabi ish harakatining bajarishga bo'lgan qobiliyat, zaruriyat, imkoniyat kabi ma'nolarini gapga yuklash uchun ishlatiladi. Asosan ingliz tilida quyidagi modal fe'llar mavjud, ya'ni can qila olmoq, could qila olardi, should kerak, ought to zarur, must shart, need to darkor, have to lozim, may mumkin, might mumkin edi shaklidagi modal fe'llar ingliz tilida mavjud. Modal fe'llarning asosiy qoidalaridan birinchisi, modal fe'llardan keyin hech qachon s qo'shimchasi, ed va ing qo'shimchalari qo'shilmaydi va bu qo'shimchalarning qo'shilishi xato hisoblanadi. Modal fe'llar faqat o'zining shaklida hech qachon o'zgarmagan holatda ishlatilishi shart. Ya'ni he must do it. U buni bajarishi kerak. Lekin bu gapni he hozir present simple zamondagi he'dan keyin present simple zamonda s qo'shimchasi qo'shiladi-ku deya he must do it shaklda kelishi yoki o'tgan zamonda bersak must it qilsak qanday bo'lar degan holatda kelishi mutlaqo xato. Modal fe'llar hech qachon o'zini shaklini o'zgarmaydi va boshqa qo'shimchani ham qabul qilmaydi. Ikkinchi qoida, modal fe'llardan so'ng doim fe'lning birinchi shakli keladi, ya'ni fe'lning infinitiv shakli keladi va o'sha infinitiv shaklidagi to yuklamasi bu holatda ishlatilmaydi. Masalan, I can swim. Men suza olaman. Bu gapni fe'lni birinchi shakli kelish kerak ekan-ku deya I can to swim shaklida berish mutlaqo xato. Shuning uchun modal fe'llardan so'ng hech qachon to yuklamasini ishlatmang. Faqat va faqat fe'lning birinchi shakli to yuklamasisiz ishlatiladi. 3-chi qoida esa modal fe'llarning so'roq va inkor shakllari yordamchi fe'llar yordamida yasalmaydi. Va modal fe'llarning so'roq va inkor shakllari yordamchi fe'llar yordamida yasalmas ekan, ularning inkor va so'roq shakllari doim o'zi bilan yasalar. Ya'ni do you can swim, I don't should write shakllari mutlaqo xato. O'zini shaklda kelib qolishida yasalishi esa can you swim, suza olasizmi? Ya'ni so'roq shakli canning o'zi bilan yasalmoqda. I shouldn't write. Men yozmasligim kerak. Bu holatda ham inkor shakl shuddan keyin not inkor yuklamasini qo'yish bilan yasalmoqda. Ushbu holatda don't, doesn't, didn't kabi yordamchi fe'llarni ishlatish mutlaqo xato. Keyingi qoidasi esa modal fe'llar doim gapdagi o'rni modal fe'llarining egadan keyin joylashadi. Masalan, you should go to the school. Sen maktabga borishing kerak. Ularni hech qachon gapni oxiriga ham qo'yib qo'ymang yoki asos fe'ldan keyinga ham qo'yib qo'ymang. Ularning asosan o'rnashgan muqim joyi egadan keyin. Modal fe'llar faqat hozirgi oddiy zamon va o'tgan oddiy zamonda ishlatilishi mumkin, ya'ni present simple va past simple ishlatiladi. Boshqa zamonlarda ishlatish mutlaqo xato. Ya'ni modal fe'llari ba'zi bir shakllar o'tgan zamonda ishlatilmaydi ham, ed qo'shimchasini ham olmaydi. Ya'ni you should it do it shakli mutlaqo xato. Ya'ni perfect zamonda ishlatib ham you have should it do it kabi shaklda keltirish xato hisoblanadi. Modal fe'llarni umumiy qoidalar bilan tanishib chiqib ham bo'ldik. Endi modal fe'llarni boshlang'ich qoidalarini bitta-bitta ko'rib chiqamiz. Must modal fe'li. Must kerak, zarur, shart deya tarjima qilinib, bajarilishi qat'iy, ya'ni qilinishi shart bo'lgan ish harakatlarni ifodalash uchun ishlatiladi. Must modal fe'lining yasalish formulasi quyidagilardan iborat. Ya'ni darakka formulasi ega plus must plus fe'l bir shakli. Misol uchun you must do it. Sen buni bajarishing kerak. Inkor shakli esa mustdan keyin shunchaki not inkor yuklamasini qo'yib, bu gapni inkorga aylantirishimiz mumkin. You must not do it. Sen buni qilmasliging kerak. So'roq shakli esa must modal fe'lini gapni boshiga chiqarib qo'yib, yasaymiz. Must you do it? Sen buni qilishing shartmi? Shaklida.
Mas madal fe'li doim qilinishi shart bo'lgan majburiyatni ifodalaydi. Ya'ni o'sha mas ishlatilgandan keyin o'sha harakat qilinishi kerak yoki qilinmasligi kerakligini ifodalaydi. You must not speak during the lesson. Sen dars davomida gapirmasliging kerak va bu majburiy. Sen buni qilishgach qilishing shart. Ikkinchi qoidasi esa must modal fe'li doim hozirgi oddiy zamonda, ya'ni present simple ishlatiladi. U boshqa zamonda asla ishlatilmaydi. Ya'ni I must read a book today. Men bugun kitob o'qishim kerak. Uni o'tgan zamonda ishlataman deb yesterday I must read a book. Kecha men kitob o'qishim kerak edi shaklida kelishi xato hisoblanadi. Shunday qilib, bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Kelgusi dars modal fe'llarini davom ettiramiz. E'tiboringiz uchun rahmat.